devam etmemiz, ona tabiat, o bilan bog'liq hodisalar doimo insoniyatni hayratga solib kelgan. Quyoshning chiqishi yoki osmonni bulut qoplashi, shamol, yomg'ir, qor, oyning ko'rinishi. Bularning bari-bari kishiga o'zgacha ilhom baxsh etadi. Shu o'rinda qiziq bir ma'lumot. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Astronomiya instituti xabariga ko'ra, yurtimizda 21-iyun kuni halqasimon quyosh tutilishini kuzatish mumkin ekan. Xabarda aytilishicha, to'liq shakldagi halqasimon tutilishining to'liq fazasida quyosh yuzasining 99.4% qoplanar ekan. Quyosh tutilishi to'liq fazaning davomiyligi 38 sekundga teng bo'lar ekan. Albatta bu xabarni men ham o'qigandim. Quyosh tutilishi O'zbekistondan tashqari yana Afrika, Arabiston yarimoroli, Yevroosiyo, Yapon va Malay arxipelagi hamda Avstraliya hududlarida joylashgan 111 ta davlatda kuzatish mumkin ekan. O'zbekistonning hamma hududida esa qisman quyosh tutilishi kuzatiladi. Ulug'bek nomidagi astronomiya instituti olimlarining ta'kidlashicha, odatda yilda 2 martadan 5 martagacha quyosh tutilishi kuzatiladi. Bu oy va quyoshni yerga nisbatan joylashishiga bog'liq. Bu yilgi halqasimon quyosh tutilishi esa bir necha jihatlari bilan ahamiyatli. Odatda quyosh tutilishi, to'liq quyosh tutilishlar bo'y paytida quyoshni toji bo'ladi, ya'ni quyoshdan tinimsiz ma'lum bir darajadagi nurlar chiqib turadi. Aniq to'liq quyosh tutilishi va halqasimon quyosh tutilishi paytida ushbu tojini kuzatish imkoniyati bo'ladi. Quyosh tutilishi 21-iyun kuni Toshkent vaqti bilan 10:01 da boshlanadi. Maksimum fazasi esa 11:24 da kuzatiladi. Shu paytda oy quyosh yuzasining 51% ini to'sadi. Xo'sh, bu jarayonni hududlarimizda qaysi vaqtda kuzatish mumkin? Eng shimoliy g'arbiy bo'lgan Nukus shahridan tortib, Vodiy va Termiz shaharlarida ham buni to'liq qisman quyosh tutilishini kuzatishimiz mumkin. Geografik joylashishga bog'liq holda umuman olganda 9:30 boshlab 1 soat 1 oralig'ida kuzatishimiz mumkin. Nukus shahri va Xorazm viloyatida quyoshni 39%dan 50%gacha bo'lgan qismi oy tomonidan to'siladi. Samarqand, Jizzax, Guliston va Toshkent viloyatlarida esa 52%dan 55-56%gacha bo'lgan qismi oy tomonidan to'siladi quyoshning. Vodiy qismida ham xuddi shu kuzatiladi. Endi Respublikamizning eng janubiy qismi bo'lgan Termiz shahrida oy quyoshning eng ko'p qismini to'sadi, ya'ni 63% ni to'sadi. Mutaxassislar quyosh tutilishi jarayonida optik qurilmalar, durbin yoki teleskopdan foydalanmaslikni tavsiya qilishmoqda. Unda ko'pchilik uchun qiziq, bu jarayonni qanday kuzatish mumkin? Agar sizda optik qurilma bo'lsa, shu optik qurilmadan foydalangan holda, masalan, durbinni, teleskopni quyoshga qaratish orqali quyoshdan kelayotgan nurlarni undan o'tkazib va undan taxminan o'sha siz foydalanayotgan optik qurilmaning fokus masofasiga bog'liq ravishda oq qog'ozdan yasalgan ekran joylashtirasiz va ekranga durbindan o'tgan quyosh nurini proyeksiyalash orqali siz kattaroq lekin nurlar nisbatan kamroq bo'lgan quyoshni aniq tasvirini yasashingiz mumkin. Eng xavfsiz va eng oson usul bu qog'oz qutidan foydalangan holda quyosh tutilishini kuzatish deyiladi. Odatda tirqish usuli deyiladi. Xalqaro nimada? Tirqish usuli bu sizda oddiygina qog'oz qutisi olasiz, taxminan masalan 30x30 degan shakldagi va qog'oz qutini bir tarafidan tirqish ochiladi. O'sha juda kichkina tirqishdan tirqishga quyosh to'g'ilanadi. O'sha tirqish ochilgan tarafga qarama-qarshi bo'lgan tarafdan esa oq qog'ozdan yasalgan ekran qo'yiladi. Bu quyosh bilan oyni o'sha quyosh tutilishini aniq ko'rish uchun qulay bo'ladi. Yana bir ma'lumot, Astronomiya instituti Dubai astronomiya jamiyati bilan hamkorlikda YouTube kanalida bu jarayonlarni onlayn rejimda namoyish qilishni rejalashtirgan. Mazkur hodisani YouTube tarmog'idagi O'zbekiston astronomlar ittifoqi kanali orqali kuzatishingiz mumkin.